Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlar, chorva ishqibozlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz akalar. Mollar sekin narx-navolarni yoritib beramiz, ko'raverasizlar. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib ko'ringlar. Ho, qanchaga bordi bu? 67. 67 ga bordi. 62 ga bordi. Munajincha 80 plus. Yosh munajinlar. Qanchaga bordi tog'a bular? 14 qilyapti. Ikkovini 14 qilyaptimi? 12 milliondan 12 milliondan qilyapti. Munajinchalar. Qanchaga bor jam ularimiz? 16dan? 6dan qilyapti ekan, ha, cho'g'ini. Aka, sotildimi bu? Qancha aka bu? 6 milliondan qilyapti ekan cho'g'ini. Bularni qancha qildi? Necha kattarog'ini? 1 metr plus. Bu 8 million qildi. 8 million plus. Munojinchalar. Mana nima? 6dan kami bor, 5,5 o'tib bering deyapti. O'tib bo'lmaydimi? 5,5dan. Uchovini bir joyga. Ha? 5,5ga. Bozor. Qancha bo'pti aka bu? Sotildimi? Qancha bo'ldi aka? Sizdami? Kiloga o'tdi, ha, kiloga o'tdi. Kiloga o'tdimi? Shuni gapirgisi. Aka, qanchaga bordi bu? 63 million. 63. 63. Qanchaga bordi aka bular? Hammasi har xil savdo qilyapti. Ular qanchaga bordi? Narigilari 15,5 qildi aka, ikkovini. Buni 7 million qilyapti. 7 million, 7 million 200 ming. Ular 7 million qilyaptimi? Ha. Ularchi? Ularga 6,5 milliondan. 6,5 milliondan. 1 metr plus minus. 6,5 kammi yo qilib berdimi? Savdo qilyapti. Kiloni aytingchi? Kiloni berding? 94. 94lik 445 445 78 45. 78 45. Obunachilar ko'raveringlar. Qanchaga bordi aka bu? 2,7. 51 68. 68. 7,5 kami bor. 7,5 kami bor ekan. Baho aytilyapti. Arzon bo'lib ketdi omad. Ilojiz. Necha bordi xonachimiz? Navoz akalar. Andovos parodi ekanda. Aylantirib qoldi. Andovos parodi ekanda mana, ha? Navoz bo'lsa bundan pulga turmaydi-da. Qancha qildi? Qancha so'rayapsiz? 68 ga bering deyapman-da, nima qilay aka? Men Novvos ekansan. 68. Yaxshi, zo'r. Ana kameraga tushdik, berib yuboring. Bering. Ella, Ella. Aka, qanchaga bordi bu? 8 million. 8 million so'm so'rashyapti. Bunisichi? Ikkovini ham 8. Ikkovi 8dan 16dan 16 ga so'rashdi. Yoshi nozinchalar. Sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 8,5 million bo'lib qo'yamiz. Katta omad. Aka qanchaga bordi ular? Bunisi 7 million. 7,5? Muslimbek o'zi. 7,5 ga bordi. Sotildimi aka bu? Qancha bo'ldi aka bu? Chiqqisi kelmayapti bu bozordan. Qancha bo'libdi sizga? Aka qanchaga bordi bu? 83 ga. 83 ga qo'shilyapti. 1 metr plyus minus atrofida. 1 metrdan baland. Aka siz qanchaga bordi? 7 million deyishdi. 7 million. 7 million qildi. Nozinchalar. 7 ga boraveramiz. 7 million. Ha, ha. Menga qaytasin. Ukasi Nosirjon, ha? Qarang. Ha. Opa, Gulshan, Ashatoy bilasizmi? Ashatoy bilasizmi? Men tomga xotin. Aka qanchaga bordi bu? 8 ga. 8 million so'm. Menga tog'a bo'ladi. 1 metr yerlar bular sizga kerak. Aka qanchaga bordi bu? 8 ga. Bahosi qancha qilyapsiz? Nosir akam, Ismoil akam. Yo'q, bahosi necha so'rayapsiz? Nosir akam deyapti. 8,5. Bu pishdi o'zi. Ishlaganda yo'l yo'q. Pishib qolibdi o'zi. Aka qancha bo'ldi bu? 21 million 300 bo'ldi. Sinarlicha ekan. Qanchaga bordi aka bular? 9 ga bordimi ular? Rostchi. 88 million 200 ming bo'ldi. 9 ga bordi. Sizlarni just so'rovimiz. Aka qanchaga bordi bu? 17 ga. 12 ga bordi. Kattaroq sigirlar, najillarga o'taylik. Ha, qanchaga bordi bular? Ikkovi 23 ga bor. Ikkovi 23 ga. 11,5 dan bo'ladimi? Katta sigir ekan. Unajini, yemlaveradigan paytida. Aka sizkichi? 20 ga bor. 10 milliondan bo'libdi ular. O, hali buzuvchilar so'rayapti. 10 milliondan bo'libdi. 10 millionga bordi. Ha, qanchaga bordi? 12,5 ga. Rosa topidagi unajimchalar. Mana shu 12,5 bo'ldi. Bir 20 bo'yi atrofida ekanlar. Ko'raverasizlar. Tog'a qanchaga bordi bu? Ha? Qanchaga bordi bular? 12 million. 12 milliondan. 12 milliondan bo'lib. Bir 20 plyus minus. 12 million so'mdan. Qancha bo'ldi tog'a? 10 million 800 ming bo'ldi. 10 million 800 ming bo'ldi. Yo'q, motorga mashina yuklab qo'ying. Motorda tushirishda bir chetini uradi. 10 million 800 ming. Bo'lsa yemga tayyorlangan bu. Motorlarga yuraman, o'zarvoman. Nimaga unaqa ekan? Hokimiyat Shu 10 million 800 ming. Aka qanchaga bordi bular? Ikkovini 21,5. Ikkovi 21,5. 11 million. Rost 11 million qilyapsizmi? Aka yepcha arzonroq. 21,5, 10,5danmi? Voy, katta sigirlar arzon yuryapti, katta o'rmonda. 10,5 million so'm. Eng kattalarga qarab yuraveramiz akalar. Sigir qatorlariga yuraveramiz. Aka qanchaga bordi bu? 12 7 million. 6 700. 12 million 700. 6 700 shunaqa atrofda qilyapti. Bo'yi bugun 120 plyus minus. Quyosh yomon kameraga tushadi. O'z sigirlar, sigir qatoriga boraveramiz. Aka qanchaga bordi bu? Hali borgani yo'q. Tuqqanmi bir marta? Ha? Nechinchi bolasi bor? Ikkita. Ikkita bolasi. Qancha baho aytyapsiz? Egasi olib keladi. Egasi yo'qmi? Egasi yo'q ekan bu. 8 million. Qancha qilyapsiz baho? 10 litr. Katta go'shtlar ko'rinadi. Aka qanchaga bordi bular? 30dan. 30dan bermadingizmi? Bo'g'ozmi? Shu turish, shu turish. Shu turish ya. Suti bormi yo'qmi? Bor. Nechta bor? 15 taga beraman. 150, 1,5 metr atrofida. O'ta kelgan satan. Kattalikdan. 15 tadan suti bor ekan. Bo'g'oz emas ekan. 30 million so'm qildi. Nomer qo'yasizmi aka? Nomer Ko'ramiz. Yetakchi 90lik. 90lik 861 861 70 76. 70 77 6. 70 76 ga telefon qilaverasiz. Ishqibozlar yani. Sigir qilaman desam. 9,5 bo'ldimi aka bu? 9,5 bo'ldi. 9,5 bo'ldi. Arab deb qo'yadi. Shu. 9,5 million. Bolasi ham bormi buni? Ya bonus bo'lib ketdi-yu bu axir. Bolasini qo'shib berdik. Haydar oldi. Bolasi tirik. Mana shu yigitga qo'shib Bolasi bonus berdik. ekan. Bolasini 9,5 million. 9,5 million bo'ldi. Olmaqara bilan birga. Eng arzon mol bo'ldi bu bozorda. Mol bor ekan bola. Bu yerda Hunajon oldi 10,5 ga. Bola. Bolasi ham bormi deyapti. Aka qanchaga bordi ular? 9 ga? 9 million bo'libdi bunisi. Bunisichi? 11. Qaysigina? Suti bormi? Nechta suti bor? Bolasi ham bor. Bolasi ham bor. Qani bola? Ajratib yuboringlarmi? Ajratib sotiladi. Bunisi qanchaga bordi? Hozir o'tyapti. Ena bola mana siz. Bolasi unajincha ekan. Tishini ko'raylikchi. Shuni ko'ringchi. Ana, ko'rsatchi. Qani bismillah. 8 kuraymi? Shunday, shunday. 8 kurak. Qanchaga bordingiz buni? 10 million 500 ming. 10 million 500, 10,5 ga bordimi? Bolasi bonusga. Shunday. Onasini olasiz, bolasi bonusga. Ko'rib boqasiz, bekorga qolib ketaveradi. 10,5 ga beraverasizmi? 10,5 ga qo'shsa beraman aka. Berib yuboring 10,5 ga. 11 ga ketdi mana. 10,5 ga berib yuboring. Yo'q, 11 ga ketdi aka. 10,5 ga tushganda sotib yuboramiz. Nechinchi bolasi bu? Nechinchi bolasi? Uchinchisimi? Nima bola sigir bu? 10,5 ga. Ko'rinadi. Bor aka. Suti ham bor, qoni ham bor. Yonida qo'shimcha joni ham bor. Unda bo'g'ozmi, tug'ami, qachon tug'adi deb o'ylanmaydi. Yonida na. Bolasi bor ha. Bolasi bor. Bolasi ham o'ziga o'xshagan bo'lar. Yo'q, bolasini ko'chati ortiqroq. To'qolroq ekan ha u. 10,5 ga zo'r bosib yuborish kerak. Netinchi nomerda? 93lik. 93lik 047 047 90 47. 90 47. 10,5 ga bermadim aka. 10,5 ga bering. Tushmaydi aka, tushganda sira sotaveradi. 11 ga bo'lsa ketadi. 10,5 ga. Ochiqchasiga gaplashamiz aka. O hali ko'rdilarga 10,5 so'rayaptilar sizga hunajillar. Bu bolasi bor ekan. Mana bolasi. 10,5 ga bu yo'q. Arzonroq kelib qolgan. Moyab sizga, mana sizdanmi? Mana shular ham mana shu yerdan ekan. Aka, qanchaga bordi bu? 10,5? 11 millionga bordi. 11 million so'radi. Qanchaga bordi aka bu? 14. Bitta tuqqan 14 million so'rayapti ekan. Qo'qol variantida. Ko'chatib ko'ringchi. Yo'q, men o'zim beraman. Sizlar endi O ina bolalar ko'ramiz. sekin eynisizlar.